balkim tasavvur boshchi bo'lishi mumkin. Biz birinchi kundan Olimpiadaga o'sha shaharchaga kelgan kunimizdan majora boshlandi. Futbol bas boshqa narsalar bilan harakat qilishga to'g'ri keldi. O'zi aeroportdan tushishimiz bilan o'zi ikkita bagaj yo'qoldi futbolchilarimizda. Shu bilan bir xildan keyin topildi. Hamma kiyimi bilan, butsalari bilan. Undan keyin aeroportdan shaharchaga ketganim yo'limizda adashib ketdik, qayerga kirib ketayotgan chiqarmayapmiz, yarim soatdan yoki 40 minutdan ko'proq turdik, avtobusga chiqqas yuzlanmay qoldi. Kirib ketgan joydan shaharchaga keldik. To'g'ri o'zbek delegatsiyalardan birinchi biz keldik. Manimcha sportchilar ichida joylashuv masalasida kelganimizda albatta ikkita murabbiy va menejer komanda va biz apasmiz. Shaharchaga kiralmaysizlar deyishdi, sizlar akkreditatsiyalarni olib ularga ishni ko'rsatishdi, ular ham stressga tushdi. To'g'ri, undan xabar bor edi, shu ular alohida gasnitsa turadi, chunki shaharchada joy yo'q, lekin kirishi taqiqlanayotganda albatta bu ozgina qanaqadir stressli situatsiya bo'ldi. Ertasiga to'g'irlashdi, qanaqadir dopolnительный akkreditatsiya berishdi, kunduzi kirib ketish chiqish uchun. Undan keyin kirdik, joylashdik, 5-chi qavatga berishdi. O'sha kunlar issiq edi, konditsioner ishlamayapti. Eng qizig'i o'sha shaharchada Ispaniya, Izrail va Mali bordi, to'rtta jamoa, bitta o'sha korpusdik, futbol bilan anaqa korpusdik. Ularni har bir qavatida bor konditsioner ishlayapti, bizda ishlamayapti. Chaqirdik, hozir to'g'irlaymiz, shu bilan ish to'g'irlanmadi. Suv masalasi problema boshlandi, suv kerak, suv topolmayapmiz. Mana shu organizatsiya birinchi kundan mana shunaqa masalalar, keyin kechgacha qanaqadir taxtalik kalitlar bor ekan, olib kelib berishdi, aysimizdan chiqibdi, olib kelib berishdi, avtomatdan olsalaring bo'ladimi, borib magazinni olib kelib bersang, ichkariga olib kirmas ekan, menejer komanda yo'q, o'zim yugurib yuribman, administrator yugurib yuryapti, joylashdik, mayli 2-3 endi meeting room pastda u ham определенный vaqtda beryapti, u ham ko'pincha zanglik. Bitta xonani meeting room qildik deb, mana shu bitta kattaroq xona bor ekan deb, hatto 10 kishidan boshqa palinani o'tkazaman deb. Xullas, trenovka ertasilik, shaharchada vastanovleniya yo'q, fitness faqat. Trenovkaga ketishda yana o'sha majora, avtobus padachasi yarim soat kutiladi issiqda. O'tirgandan keyin reys va avtobuslar qo'ygan, ularda o'sha shaharlarda bilmadim, instruktaj bo'lmaganmi, qayoqqa borish kerak, nima borish kerak kartasini qo'yyapti, ketyapti, adashyapti. Har bir bitta trenovkaga normalni borib kelmadik, 15 minutli 20 minutli yo'lda biz bir soatlab har doim bosib borib yana qaytishdan xuddi shunaqa kelasan. Ikki kundan keyin ovqat masalasi, mayli u ham o'z yo'lida, kelgandan keyin ikki kundan keyin uchta xonani bo'shatarkansizlar deyapti. Bu hammasi Ispaniyadan oldin bo'layotgan har bir har kuni qanaqadir majora bo'layotgan narsada bo'lmavzu. Xonalar bo'shatasiz, qanaqa bo'shatamiz? O'zi bitta massajni kichkina xona bergani katta xonaga o'tdik, u xonasilarda basman ketishimiz kerak massajni xonani bilmadim. Ikkita futbolchini xonasi va ikkita murabbiyni xonasi. Xullas, janjal bo'ldi, boshi bo'ldi, faqat futbolchilar xonasi qoldi, ham ikkita xonani bo'shatish kerak. Murabbiylar boshqa korpusga ketishdi. Xullas, faqat bitta, man yana bitta murabbiy qoldi o'sha zanada o'zi. Ikkita murabbiy mitak, boshi anaqada gasnitsada, na trenerlikka namani tayyorlab o'tirib gaplashadasin. Na bu ikkita murabbiy, hamma narsa stressda, futbolda o'ylash, bas nima bunaqa bo'lyapti, uni to'g'irlash kerak, buni to'g'irlash kerak. Massajdan keyin o'sha teoriya o'tkazayotgan xonani axir joylashtirdik, biz shkilibatdan chiqib ketdik, konferensiya boshqa joyda o'tkazamiz deb. Yetarlicha, balkim futbolchilarga ko'p narsa bilinayotgandir, chunki ularga unaqa davleniya yoki davo hozir uni o'tkazishimiz kerak, balki unaqa bosim qildirmagandirman, keragi ham yo'q edi, xullas faqat. Lekin man umuman o'zim agar nazarda tutayotgan bo'lsam, trenerlikka tayyorgarlik uchun, teoriya o'qitish uchun, o'yinni analiz qilish uchun hamma momentlarda man uni o'ylamasdan boshqa narsalar bilan chalg'ib yurdim. Umuman mana shunaqa masalaga tushdim. Ispaniya bilan o'ynadik,
хорошо. Да, камчилар кўзга ташланди, ташланди. Но могли лучше. Bundan ma'lumman, bundan ham yaxshiroq harakat qilsinlar. Ну, omad, понятно. Omad bu turnirda manimcha qatori bo'lmadi. Ozgina bizga omad yetishganda biz manimcha hozir haligacha o'shda harakat qilayotgan bo'lardik. Nima olib qarasak, bizga omadsiz ko'p to'lib kirib ketdi. Birinchi Ispaniyani to'piyam standartdan qanaqadir padacha bo'lyapti, buni ham chek qilib orqaga o'tyapti, ozgina bu yo'lga tegmayapti yoki boshqa yo'lga ketmayapti, kirib ketyapti. Ikkinchi gol ma'lumotda xato, yarim himoyachi, yarim himoyachidan ham xato qildi. Yigitga qarshi atayam gol o'zimizga o'zimiz urib ketyapmiz. Qaysi bizdan bizga omad, bizni jinnilarimiz kirmayapti, bizga qanaqadir jinnilar buni olib qarasalar kirib ketyapti. Va Ispaniyadan keyin ertasiga biz tiklanadigan joyda biz yo'lga chiqyapmiz. Yo'lga chiqib ertalabdan turib, kechasi bilan bagajlarni topshirib, ertalab turib, zavtra qilib yo'lga chiqyapmiz. Poyezdda boryapmiz, mana tez poyezdda. Obyektlarga boryapmiz, obyekt qilyapmiz. 2 soatdan keyin yana turib, trenovkaga borishimiz kerak, kimdir tiklanish kerak, kimdir kimgunga tayyorlashimiz kerak, nagruzka berishimiz kerak. Atigi bir kun qolyapti, bizda ertasiga pregrovka kun. Teoriyani ham o'qishimiz kerak. Birinchidan Ispaniya bilan o'yin o'tgan o'yinda analiz qilishimiz kerak, yoki kamchiliklar ko'rsatishimiz kerak. Bundan tashqari, yigitni ko'rsatishimiz kerak, qanaqa o'ynayapti, nima qilishimiz kerak, nimadan xavf tutishimiz kerak. Va pregrovkaga trenovka, uning ustiga hali tartibda ham muammo, uni qo'yib birinchi uchrashuvdan keyin baribir ko'p savollar tug'ildi. Shu yigitga qarshi chiqdi albatta. Prinsipiy boshda ozgina o'zimizni qanaqa yo'qotdi o'sha kurashlarda boy berdi, keyin o'ziga keldi. Ну и Египет не махал, да, блин, чучера шубиан. Условия на разор, это надо без звезды, гасеницы, восстановление, питание сезон, тренировочные процессы, сопровождение, блин, хоп, он мне то обор, хоп, окей, ну, митинг рум хардуем савод. Факат, ну, без блин, без хардуем, шмах тяга, куректен, условия. Без шахарчеги, блин, шмахтен, уже, он маленький, блин, блин, шмахтен, bormasdan albatta tasavvur qilamiz, nima bilan to'qnashib kelamiz, lekin biz ko'pincha futbolni o'ylamasdan boshqa narsalar bilan zahmat bo'lib qiynalib keldik, desam bo'ladi. Shu o'ynadik Yigit bilan yana ertasiga, no bizga shunaqa guruhimizda to'g'ri Ispaniya ham shaharchada yashadi, keyingi uchrashuvda уже yana Pamamoto o'ynadi, no Pirezda bo'lmadi. Biz o'zi har 3 kunda o'yin, Pirez bu nima degani, biz tiklanadigan o'zimizga keladigan paytda biz yo'ldamiz. Biz bir kun yigit bizni kutdi, bordik o'ynadi, ertasiga yana o'yindan keyin o'zi ancha xush olgan joyda vastanamiz bo'lmasdan yana yo'lga chiqdi, yana shaharchaga keldi. Ну, bunaqa narsalar bilan ham to'qnashib keldik. Bu ham qanaqadir stressli situatsiyalar ko'p yaratdi. Ну, buni bu aybdor, bu sabab deb aytolmayman. Biz harakat qildik. Menimcha har bir uchrashuvda yigitlar albatta savol yo'q, maksimal o'ynashga harakat qildi, lekin ayrim o'sha detallar hal qildi bo'lindi. Va omad menimcha bizga bilmadim, barbarni his qilyapmiz. O'sha Osiyo chempionatini Indoneziyani yutganimizdan keyin xursandchiligimiz boshqa, o'zi finalga ham ta'sir qildi. Da 3-4 o'yinchi ketgani finalga ham ta'sir qildi, undan kelganimizdan keyin biz haligacha o'sha euforiya bilan biz hatto bir nimanidir yo'qotdik. Nimanidir yo'qotdik deb bilaman. O'zi hatto ham bilsalar ham birinchi uchrashuvdan keyin Ibrohim Xalil ketyapti, bolasi bu ham eng kerakli futbolchimiz. Hatto uni oldim, aytdim, trenerga ham o'ziga o'zi bosdi, no qanaqadir xatolar nima, uyda yaxshimi, hammasi yaxshimi desam, yo'qdi. O'yindan keyin bolasi, bolam kasal shundan beri bormasa bo'lmaydi. Qanish har bir uchun bola oila bu muqaddas to'g'ri tushundik. Prosta ertaroq nega yetmading? Baxtim amrashadi. Nima kerak bo'lsa qilar deb boribsan. Qanaqa yordam qilasan? Ну, mayli. Ну, umuman olganda manimcha eng katta bizga qanaqa bir omad yetishmadi. Ну, mayli, balki bu nasibdir, lekin eng asosiysi manimcha biz ham murabbiylar ham futbolchilar ham katta tajribaga ega bo'ldik.